Qo'lda shuni aralashtir. Bu to'xtang, nimaligini aytib qo'yay. Bu moy qaysi mashinaga qanaqa moy quyilgan bo'lsa, o'sha moyni almashtirib beramiz. Necha litr o'zi? Necha litr, qanaqa mashina, qanaqa moy, farqi yo'q. Qaramadimi? Ism yozilmagan ekan. O'roqchidan 5121. Ikkinchi moyni boshlaymiz. Qani kim tortadi? Ko'ngillar bormi? Bu ham moy, ikkinchisi ham moy bu ham. Jahongir aka 3 ko'prik. 94lik 447 56 57. Moy almashtirish yutib olmaysiz. Rahmat, rahmat. Agar shu atrofda kelsangiz hozir olib ketaverasiz. Bo'ldi, boryapman. 5 minut. Ha. Uchinchisi chexol. Qanaqa mashinaga bo'lsa, o'sha chexol ketadi, o'sha mashinaga. Qani Sardor tort. Hasan aka, Sulton Oshloqdan aka, 20lik 013 90 01. Aka, yaxshimisiz? Nimaga chiqsiz? Yuma zapchastdan masla almashtirib oldingiz yoki zapchast olib oldingizmi? Zapchast olganmiz aka. Qanaqa mashina edi? Nexia 1 255 motor qilganda olganmiz. Bo'ldi aka, chexol yutib oldingiz siz. O, Qulluq bo'lsin. Hozir kelib olib ketishingiz mumkin. Bo'ldi aka. Do'kon ochiq. Bo'ldi aka, rahmat. Ha, video registrator 450 ming so'mlik narsa. Tortchi aralashtirib tort. Qorako'llik ekan. 90lik 588 82 42. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yuma zapchastdan masla almashtirib oldingiz yoki zapchast olib oldingizmi? Ha, masla almashtirganman. Shu yerdan hozir video registrator yutib oldingiz siz. Sen elimi son qo'ydim lekin. Agar shu atrofda vaqtingiz bo'lsa, hozir kelib olib keting. Aka buyrakka ketyapman, hozir boraman. Bormi ko'ngillilar? Aralashtirib bitta torting. O'ziniga chiqarib qo'ysa nima bo'ladi? Beramiz, iloji yo'q. Abduvosit aka, Yangi Qo'rg'on, 50lik 230 0047. Abduvosit aka, sizmi, yaxshimisiz? Yuma avto zapchastdan moy almashtirib oldingizmi? Hozir Tesla monitor yutib oldingiz. Qaydasiz hozir? Hozir olib ketalasizmi? Yarim soatda boraman aka, hozir yangi Ha, bo'pti, vaqtga qarab kelaverasiz. Ikkalasi bittada. Aralashtirib yubor. Bismillahirrohmanirrohim. Qani mana ikkovi bittada bu ism noto'g'ri yozilib qolibdi shekilli. 90lik 304 7009 Qo'qonlik aka. Bu ayol kishi mo'ljalda. 905 pultimiz. Bitta aralashtirib tortdan chiqani. 905 pult. Tolqishloq 94lik 492 35 08. Alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Yuma avto zapchastdan moy almashtirib oldingizmi? Ha, ha, almashtirganman. Hozir pult yutib oldingiz siz. Signalizatsiya. Ha,